Assalomu alaykum, qadr bilan qadrdonlar. Guliston mosh bozoriga keldik 20 aprel. Obuna bo'lmaganlar bilan bosib, podkastga layklarni podkastga qo'shsalaring. Doxirasi yangi narxlarni bugun tanishtiramiz. Narxlar tushgan bo'lishi kerak. Gazin bosamiz deganlar. Sherzod Abzorga obuna bo'lishni unutmanglar. Ko'ramiz, hozir ketdik. Hurmatli obunachilar, davom etyapmiz. Cobalt avtomashinamiz 2023 yil, 9300 km yurgan, 94lik Breeze 65, 3008 ga aloqa chiqasizlar. Narxi 14000, top toza kraska. Mashinamizga hali gaz o'rnatilmagan, benzinda balonlar yangi qo'yilgan. Salonlarni ko'rishlaringiz mumkin, idealniy sostoyaniya edi mana. Chiqullar taqilgan. Lenovo videoregistrator, Tesla monitor deymiz, videoregistrator ham Lenovo i 9300 probek, avtomat korobka. Hali gaz pas, hech narsa qo'yilmagan. Mashinamiz toptoza, ya'ni Krasniy Zarya degan joydan, Sirdaryo viloyatining Ko'nchi mol bozor degan joy bor, o'sha joydan adresimiz. Kimga qiziq bo'lsa, telefon nomerlari o'sha. Mana laboydagi 94lik 165 3008 ga aloqa chiqarasizlar. Hurmatli obunachilar. Dartmon Blue'mi do'g'a? Qochgan bu. 23 24? 24. 24-yil, yangi mashinamiz. Avtomat mexanika nima bu? Avtomat, hech narsa qilinmagan hali. Probeg qancha bo'ldi shunda? 300 km. Ha, 300 km gani. Mana ichki holatlari. Hali chiqullari ham, salafonlari ham yechilmagan. Gaz o'rnatmadik. Hali nomer taqilmagan. Adresimiz qayda bo'y? Oqoltin tuman. Narxi? 13300 dollar mana. Qiziquvchilar, pochka mashin Dartmon Blue kerak bo'lsa, telefon nomer 97lik 901 88 87 88 218 67 67 ga aloqa chiqaramiz. Mana, narxnavolar o'rtoqlar Gulistondan. Telefonlashib kelaverasizlar. Hurmatli obunachilar, g'alasaftlar ham bozorga chiqdi, xohlasizlar bo'lsa. Xo'p, Spark avtomashina. 500 ming so'mga. 500 ming so'm deb. Xo'p, Navorod sakadiskali Spark avtomashinamiz Sanjar akaning qatorida. Mashinamiz Navorod ta'minotchisi bor. Xo'p, tayinrovkasi bor. Yili necha? Abdurahmon 2020. Xo'p, salon chiqullarni zo'ridan taqib qo'ydi. Mexanika korobka, radnoy i videoregistratorlari bor. Kraskasi? Kraska toptoza. Narxi, varianti shunaqalar deb bir aytib o'ting. Avtokredit ham bo'laveradi, 8800. Narxi 8800 so'rayapmiz. Kelishadimi naqdga? Yana kelishadi. Cheriz bankka ham? Hozir ko'rsatamiz. Naqdga bo'lsa kelishtirib beramiz. Gazlari bor aka, gazlar. Mana 65 litrli bo'ladi bularda gaz balon. Xo'p, diska balonlaringizda xarajat qilmaysizlar. Navorotidan qo'yib ketgan. Tayinrovkalarimiz ham bor. Tayinrovka ruxsati bor. Motor, katta motormi? 125. 125 katta motorligi. Grafikini ko'rishlaringiz mumkin mana o'rtoqlar. Mana. Mana yaqinlashtirib ko'rsatib o'tamiz, o'zlaring ko'rib to'lovlarni o'qib olaverasiz. Naqdga bo'lsa, og'amlar nomeri 97lik 277 73 29 ga aloqa chiqaverasizlar jigarlar. Ya'ni Sanjar akaning qatorida. Keyingisi qaysi Abdurahmonjon? Cobalt nechinchi yil bu? Cobalt 21. 2021. Probegi? Yumshoq balonlari bor. Aha, archa balon taqibsiz. Qo'llari bor, video registratori bor. Ha. Probegi 50 ming. 50 ming yana yurgan. Balon holatlari zo'r, diski. Bu avtomat, ha? Avtomat. Mashinamiz avtomat korobka. Mana chiqib holatlarini ham ko'rasizlar, video registratorlari ham bor. Bunda ham chiqib kardinal originalidan qo'ygan ekan. Bunda grafikni ham xohlasalaringiz, yaqinlashtirib ko'rsatib beramiz. Mana. Hurmatli obunachilar, o'zlaring o'qib olaverasizlar-da, endi biz aytib yurishga vaqtdan ekonom qilyapmiz. Kraskasi qanday dedik buni? Kraskasi toza. Javob, ha? Javob, kraskasi. Kraskasi javob. Naqdga qancha qilib beryapsiz? Naqdga 12200 bo'lsa beraveramiz. Toza 12000 qilib qo'ying. Mayli. Bizda obunachilar kelib qolsa. Obunachilar bo'lsa, podpiska bo'lgan bo'lsa sizga. Ha. Sizni kanaldan. Bizda aytib beradigan bo'lsa, Sherzod Abdurov bozor deb kelsa, 200 dollar beramiz. 200 dollar bizning nomimizda siz ketgan o'toqlar. Keyingisi Navorot ekan, bu oldi Malibu abisovkalar qo'yilgan. Mana yaxshi zo'r suragan lekin Malibuga o'xshab. Xo'p, buni yili necha? Buni yili bu ham shu xuddi shunday 21. Kraskalar toza. Probegichi. Probegi bu ham shu 50 ming yurgan. 50 ming. Gazlari bor, yumshoq balonlari bor. Bu ham bir xil ekan mana bu bilan o'rtoqlar. Archa balonlari ham bir xil ekan, diskasi ham hamma yog'i bir xil ekan. Probegi ham hattoki bir xil deb ketgan. Avtomat mana 54000 gani yuribdi mana. Endi yolg'on bo'lmasin o'rtoqlar, 7 ta ko'rigi bor. Bitta chiqulcha taqib olasizlar. Avtomat korobka mashinamiz. Buni gazi bor aka. Ha, bunda gazlari bilan. 12500 bo'lsa beraveramiz. 12500 mana bu Mercedes stildagi 222 Mercedes stopniklarga o'xshagan stopnik, mana zo'ridan qo'yib qo'yibdi aka. Kraskasi toza bunda ham. Bu mashinamiz ham kraskasi top toza.
Abdurahman aka, bu yerda Sanjar aka, telefonlashasizlar-da gaplashib olamiz. Buni ham grafiki yo'q ekan-ku, bu ham cherizdan unga chiqib o'ramiz. Xuddi shunday chiqadi aka. Boyaga ana Cobalt'da. Xuddi shunday. Boya grafiki. Naqdga bo'lsa 2.5 ming bo'lsa. O'tilmaydi undan. Mayli, aka o'tib beramiz. Shunday aytib o'tib berasiz. Sizlar kanallashsalaring o'rtoqlar, yana kelishtirib beramiz. Darish ketamiz. Damas avtomashinamiz, mana. Bu nechinchi yil edi? 2022 ekan. Grafiklarni ko'rsatib o'tamiz mana. Sirasi. Shuni o'qib olaverasizlar, o'zlaringiz tushunib olasizlar o'rtoqlar. Boshiga 1.5 ming bilan chiqyapti. Yumshoq balonlari bor. Balonlarni ko'rishingiz mumkin. I diskalarda ham elegant plus degan diskalar ekanda. Kluplari bor aka. Rejikalari. Chiqullari bor. Aha. Tepalari ko'ja bo'lgan. Ha. Chiqullari ham zo'rini qo'yib qo'ydi. Hozir ko'rsatayapman. Umuman xarajat yo'q. Faqatgacha bor. Olamizmi, minamiz, ha? Ha, xuddi shunday. Probegi kam yurgan aka. 26 ming ana probegi ekan mashinamiz. Gazi bor. Gazlarigacha bor. Tayyor mashina. Kraskasi hozirmi bunda yo bormi? Kraskasi top toza, Damas ham bor mana Sanjar akada. Buni naqdga olaman deganlarga nima qilamiz? Naqdga olaman deganlarga 8 mingga bera olasiz. Toza 8 ga. 8 ming dollar polni tayyor o'rtoqlar. Ballonlari ham nima deymiz? Yumshoq balonchalar qilib qo'ygan. Mana grafikni yana yaqinlashtirib ko'rsatib o'tamiz. O'zlaring o'rtoqlar. Bemalol. Ha, dollarda 13% demak, yiliga 13% bo'ladimi shunda? 13%. Mana bu summa so'mdami shunda? Bu summa dollarda, bu oylikdan dollarda aka. Valyuta kredit. Hozir valyuta kredit chiqqan-ku. Ha, demak ustida buni yaxshilab tushunib oladi. Shunday, shunday. Kelasizlar Abdurahmon aka, Isanjar akalarga. Telefon nomeri 97-277-73-29 ga aloqaga chiqib o'ramiz. Dalshi. Tracker Premier degan joyida mana. Xo'p, yili necha ekan buni? 2023 ga 24. 14% lik nimasi bor ekan bunda? Dollardagi Cheriz Bank degan joy. Kraskalari toza endi-a bu. Kraskasi toza, 2000 yurgan mashina, gazlari bor aka. Propan metan? Ko'ligi bor. Propan gazlari bilan ekan. Xo'p, balonlari yangi. I diska balonlari zo'r holatda. Mana yaqinlashtirib ko'rsatib ketamiz. Qiziquvchilar bo'lsa, 14% degan ekan bular. Panorama tom. Mana tomini ko'rishlaringiz mumkin. Ochiqmi ekan? Ochiq sana. 7 da ko'rik taqqan ekanlar. Chixol kojinli, avtomat, bezprovodnoy zaryadchik. 3152 km ekan. Kojinli salon xullas. Endi Tracker mini yurganlar buni yaxshi bilasizlar. Propan gazlar o'rnatib qo'ygan akalarimiz. Mana Sanjar akaga kelaverasizlar. Ukalar Abdurahmon, Tracker Premier avtomashinamiz turbo variantida. Shunda bular 1.5 turbo motor bo'ladimi, nima bo'ladi? Mana gaz balonlarimiz o'rtoqlar. Tabletka pollari ham shunga qilingan. Xo'p, naqdga bo'lsa qanaqa? Guder balon aka o'rtoqlar. Yangi Guder. 20 mingcha beraveramiz. Ikkita pochka bo'lsa, olib ketaversin. Gazlari bilan, hurmatli jigarlar. Telefon nomerimiz 97-277-73-29 ga aloqaga chiqamiz. Abdurahmon aka, ukalari, Sanjar aka. Xo'p, keyingisi mashinamiz Nexia 3 avtomashinamiz, hurmatli obunachilar. Mana. Xo'p, yili? Yili 19 aka. 2019, yurgani? 120 ming yurgan. 120 ming yurgan avtomashina. Gazi bor, balonlari yangi yumshoq balon. Yangi yumshoq balonlar qo'yilgan. Gazi toza. Aha. Men jigar kulit-mulit chiqul pullari bor. Hamma narsa sizga ochib ko'rsatdim. Ha, narxi qanaqa bo'lyapti buni? Abdurahmon aka? 8800 beraman. 8800 ga bo'lsa, mana olishingizlar mumkin. Arzon aka. Mana do'stlar. Chiqullar taqib qo'ygan akalar, mexanika korobka. Ichki holatlari ham mashinamiz top-toza turibdi. Gazi bor-a bunda? Gazi bor. Xo'p, gazlari bilan. Bu 80mi 90mi shunda? 90 ga o'xshayapti o'sha yerda. Zapaskalarimiz ham bor ekan. Mana hurmatli obunachilar, xohlovchilar bo'lsa Nexia 3 ham bor Sanjar akada. Mana shu joyda ozgina petkochasi bor. Endi ruchka bilan tekizilgan, hatto kraska yo'q. Telefon nomeri 97-277-73-29 ga aloqaga chiqib o'rasizlar. Avtokreditdan bo'laveradi aka. Ha, Cheriz bankga ham. Grafikini endi chiqaruvdik, hozir qayerdadir qoldi. Shunday. Endi telefon qilsa aytib beraveramiz. Telefon qilsa, telefon. Shahardagi adresimiz? Yangi Turon bank, Guliston shahar, Yangi Turon bank. Guliston shahar, Asaka bank, Turon bank hammasini oldida. Buni sizdan emas. Bular qo'shni taraf. Qo'shni taraf. Telefon qilasizlar, Abdurahmon aka, Sanjar aka aloqaga chiqib, mana shu Abdurahmon aka aloqaga chiqasizlar, telefonlashib kelaverasizlar jigarlar. Hurmatli obunachilar, davom etyapmiz Guliston mashin bozorida. 2003 yilmidi? 2003. Xo'p. Nexia 1 avtomashinamiz jigarlar, balonlari o'rtacha holatda. Kraskasi kapotda bor ekan, yana qayerda bor? Ya polnimi? 1.5 dons motor ekan.
Bu selektörler özene kimi almıştı mı? Şimdi her tarafın bu tarafın kılın geldi. He. Kör olat dedi. Bana şu maşinamız. Biz gidirebilirik, biz kendisini deyken cahide. Prabegler bu arada 500-600. Prabeg. Prabeg. Hangi? 500-600. Ha şu 600 bin ya borgan bo'lsa kerak da. Xullas qotib qolgan ekan. Narx qanaqa bo'lyapti buni? 2200. Ey yaptimiz. Hurmatli obunachilar, $2,200 dollar deb turibdi mana ukalarimiz. Kelishadimi yana narx? Sizni podpischilaringizga arzon qilyapmiz. Ana. Bizani obunachilar uchun o'rtoqlar. Bolalar yana ham kelishtirib beramiz. 80 talik gaz bo'ladi mana bu. Dokumenti bor. Dokumentlari bilan. Xo'p, adresimiz qayerdan? Mirzoboddan mashinamiz. Telefon nomer 94lik 351 53 53 53 aloqa chiqamiz mana. Telefonlashasizlarda ustida bizlarni obunachilar uchun deyapti mana ukamiz. Kelishtirib beraman aka deb turibdi. Xo'p, navbatdagisi bunisi nechinchi yil? 96. Ha, bu 96-yil. Sons motor. Ochib yuboring. Necha ming yurdi bunisi? Balonlari yangi ekan do'stlar. 580 ming yurgan. Sons trambler motor. Endi mana ulchamchi manaqlari qilingan. Endi yiliga yarasha. Tushunarli. Buni qancha deyapsiz? 4 ta bo'lgan yangi. 4 ta bo'lgan akkumulyatorlar. Buni necha pulga beryapsiz? 2400 ming. Balonlar. Uh. Necha pul deyapsiz bu narxini? 3000. 3000 kelishadi yana. Gazi bor. 3000 so'rab turibdi bolalar mana. Salonga chaqirib qolding bor. Ha, salonga qarab yuborasizlar. Asfalt qilib qo'yganman-da. Ha, ustini. Yopiq ekan o'rtoqlar endi. Ochib maqam yurmaymiz. Bunda ham 80 talik gaz balon olar ekan o'rtoqlar mana. Ancha joyi katta bo'lar ekan, gaz 80 talik bo'lsa. Bu mashinamiz ham shu yerdan Mirzoboddan ekan. Xullas, ko'larga aloqa chiqasizlar, boyagi nomer nariga. Nech pul, nechchi edi nomer? Yana bitta aytib ketaylik. 94lik. 351. 53 53. Mana ukamizga aloqa chiqasizlar. Ustida gaplashib olasizlar. Variantlarga beramiz buni. Shu atrofdagilarga? Yo'q, variant. Yo'q-a? 21. Variantga yo'q do'stlar. 5-600 yetmay qolsa, namazasi. Ha, yetmay qolgan pulni lekin kutib turamiz. Tushunarli. Hurmatli obunachilar, bunisini balonlar yangi, unisini 1-2 oylarda yangi qo'yib yuborasizlar. Paket yaxshi lekin. Hurmatli obunachilar, pochka desak ham bo'ladi. Nexia 2 ni tugashi degan joydan mana. 33 ming yurgan dedingizmi? Hali masla turibdi pashti mashinamiz. Diskalari ham o'zining zavod balonlarigacha. Faqat archa balon taqibdi akalar. Yaxshi. O'zining zavod balon barmi? Ha, zavod ekan mana bag'am. To'g'ri, men mana tashqarisini ko'ribman-da. Xo'p, 33 ming yurgan, hali salafanlarni ham akalar yechmayapti. Buncha saqlanganda bu ha bir joyda. Shunday. Ye, qoyi. Pravegini ochib ko'rsatmang. Hozir. Yangi Nexia'larga bitta o'tiraylik qani bismillah. Va, dahshatku savon. Hali hidi bilan turibdi, gap yo'q. Qani pravegilarni ko'rsataylik. 32 ming, pashti endi 33 ming bo'layapti ana do'stlar. Hozir polni ko'rsatamiz, birkalari ham turibdi ekan, qoyi. Magnetofonlari. Darsi davom etamiz do'stlar. Hali alshikalar qirilmagan. Mana bu joylari ketish kerak edi, lekin zo'r saqlangan mashin. Gap yo'q. 32 mingdan o'tgan. Endi zapaska 32 mingga tushmaydi, ha. Xo'p, motorni ko'rishlaringiz mumkin. Hali benzinda yuritdi mashinamiz. Gaz past o'rnatilmagan. Hozir aka narxini ham otkallasangiz, narx aytsangiz kerak, ha bunga. Arzonroqmi axir? Sons gibrid motor, pechatlari bilan turibdi do'stlar. Hali bunaqangi sastanada bozorga yurib 2 yildan beri ko'rmagandik. Mana Nexia'ni tugashi. Xo'p, orqa holatini ko'rishlaringiz mumkin do'stlar. Yangi turibdi mana. Qoyib. Mana mo'sul. Nexia 2. Mana shu yerda ozgina qirilgan joy bor ekan. Bitta shu yerda uni qirilgan joy bor. Xo'p, narxini nech pul deysiz endi buni? 7000 o'tasizmi? Ozgina o'tamiz. Ozgina kelishtirib beraman deyapti. 7000 dollardan 2000 necha edi bu? 13. Legenda jugarlar, mana toza Nexia izlab yurganlarga, hali oyna poynalarga ham hech qanday ishlov bermagan, tonirovkani taqasizlar. Endi nima qilsalar ham qo'yaverasizlar. Telefon nomeringiz? 93lik. 823. 892-92. Adresimiz? Jizzax Zarbdor. Zarbdordan aka, Jizzaxdan aka.
telefonlashib bog'lanib olasizlar deganda jigarlar mana radnoycha. Guliston bozori kechalaring anaqa issiqqina pirashkalardan. Pirashka necha bo'lyapti? 2 yarim ming so'm mana. Xohlasalaring. Anovlari ham bor, kolbasa, tuxum. Baya zaryadga qo'ymagan qattiqlanib ketib qoldingmi? Xullas kirishda bozorda mana pirashkalar, somsalar hammasi bor. Hurmatli obunachilar, mashin bozordan oldida kirishda turibdi 2015. Qancha yurdi? 150 000 yurgan Nexa 2 avtomashinamiz, hurmatli obunachilar. Muzika. Shunga bitta video qo'yay debman. Bo'ldi. Xo'p, do'stlar. 1.6 dons konsenerlari bor, gidravlik rol, gazlarimiz ham bor. Yemaroylari hali butun turibdi zavod. Kraskasichi og'a. 100% bo'ldi. Qayer, oldi orqa? Oldi kapotda bor, krilo. Kapot, mana yetta boram-a? Bilib turibdi, kriloda ham bor. Adresimiz? Jizzaxda. Jizzax qayerida? Sharq Jizzax. Jizzax shahrida o'zidan akalar olib kelgan mashinamiz. Salonlarni ko'rsatdi. Ha, aytgancha hurmatli obunachilar, Jizzaxdan Ozod Norbekov degan ukamiz olib boradi. Bemalol kanaliga o'tib obuna bo'lib olishlaring mumkin. Elektronli oyna oy ko'targichlari, chiqullari. Radnoy turibdi, bagajchi. Zamok ko'chmaring, zamok. Kaltami? Oynalari tonirovkasi bor. Mana, gazimiz 80 mi og'a? 100 talik gaz balon. Orqalari butun ha shunda. Xo'sh, necha pul qilib beryapsiz buni Nexa 2? 6.5 ming dollardan kelishtirib berasiz. Variant admin? Admin gaplashamiz. Variantni gaplashamiz. Qancha bo'lsa 2 ming dollar bo'lsa beramizmi? Qayer qayerga? Faqat Jizzax, Sirdaryo yoki Toshkent? O'zbekiston bo'yicha. Nomeringiz? 91-lik. 209. 0232. 0232 aloqachilar. Butun O'zbekiston bo'yicha akaning o'zi bilan bank aralashmaydi. Siz o'zingizdan gaplashamiz. Zo'r. Telefonlashasizlar, o'sha nomerga aloqaga chiqib olasizlar jigarlar. Ha, kraskasini nima dedik aytgancha? Kapot kriloda dedik, ha? Kapot zida, kriloda bir tomonda bu, bir tomonda bitnocha bu. Tamam. Og'iga aloqa chiqib olasizlar jigarlar. Hurmatli obunachilar, Lada X-Ray'ni o'zi 2018 kraskalari qanday? Toza. Toza. Probegimiz? Probegi 148 000. 148 000. Bu Lada motormi, Nissan motormi, nima motor edi bu? Bu Lada o'zini motor. Lada motor. Mexanika. 1.6 mexanika, 4-chi pokoleniya gaz. Propan. Ha, propanda. 4-chi pokoleniya propan gazi bor. Mana mashinaning ichki holatini ko'rishlaringiz mumkin, akkumulyatorlarigacha yangi. Adresimiz? Guliston shahardan. Kraskasi top toza Lada X-Ray. Narxi mana umi? Narxi 9800. 90-lik 404 4402 138 000 yurgan 2018-yil Lada X-Ray. Balonlarining paki xarajati yo'q. Salon bularda bilasizlar, juda komfort ishlangan bu ham. Abagriflari bor. Mexanik korobka. Chuqurlarni ham og'a taqib qo'ygan. Bagaj ochiladimi o'zidan? Bog'lovchilar, biratni nomerlari o'sha, telefonlashib bog'lana olasizlar. Bu tagida tabletka turibdi, zapaskamiz shunday turibdi mana. Gaz balonimiz bor. Bu 9800 dan qanchalar o'tib berasiz? 9.5 qilib beramiz. 9.5 ming bo'lsa, baraka. Mana o'tadi. Radnoy kraska X-Ray avtomashinamiz. Telefon nomeri boyagi laboydagi nomerga aloqa chiqib olasizlar. Variantlari? Variant yo'q, naqdga. Faqat naqdga bo'lsa sotamiz. Tushunarli.